Bizni ko'rib turgan barchaga assalomu alaykum. Hurmatli abituriyent, siz jahonning top mingtalikka kirgan nufuzli universitetlarining bakalavriat bosqichida o'qishni istaysizmi? Unda sizga Al Aziz Consulting firmamiz yaqindan yordam beradi. Jumladan, hujjatlarni tayyorlash, ularni tarjima qilish, notarial tasdiqlash, diplom nostrifikatsiyasi. Shu kabi hujjatlarni tayyorlashni bizning firma o'z zimmasiga oladi. Abituriyentlarimizdan topshirish uchun qanday hujjatlar talab qilinadi? Pasport, diplom, diplom ilovasi, 3-4 rasm. Maktab bitiruvchilari, aynan 11 sinf bitiruvchilari uchun esa pasport, attestat, attestat ilovasi va 3-4 rasm talab qilinadi. Hujjatlari tayyor bo'lgan abituriyentlarimiz o'z hududingiz bo'yicha quyidagi 50-50 raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin.